Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa bugunga o'ta katta partiyada sovliq qo'ylarimiz kelgan. Bularni bir qator sizlarga yoritib beramiz. Hop, obunachilar, xudo xohlasa videoni shoshmasdan shu bir piyola choyni yoningizga qo'yib olib, xotirjam tomosha qiling. Qo'yimiz o'ta ham ko'p. Qo'ralarimizda to'layapti. Buni sotamiz. Xudo xohlasa narxlarni ham arzon qilib yoritib beramiz. Qo'ylarimiz shu bugun kechqurun keldi. Yeb ichishlarini bir qator sinab olaverasizlar. Qo'ylarni qaranglar, mashalloh. Hammasi o'ta baquvvat. Yeb ichishlari ham zo'r. Ko'rasizlar, xudo xohlasa sinab olaverasizlar, muammosi yo'q. Ikki yuztadan u yog'ida qo'yimiz bor, 270 tacha bor sog'liqlarimiz, xudo xohlasa. Ammo oyoq qo'llari baquvvat. Tomosha qilinglar. Bunachilar. Hammasi narxida deydi-yu, narxlarini arzonlashtirib chiroyli qilib beramiz. Mana obunachilar, hamma qo'rida qo'y bor. Kelib ko'rib tanlab olaverasiz. Hozir bularni ham bir qator syomka qilib beramiz. Hop, obunachilar, bularni yosh oyligini aytsak 6 tish, 4 tish shunaqa qo'ylar. Yana bo'ylari 85 plus minus. Rosa o'sha dalaga haydab boqadigan qo'ylar hammasi. Ha, sog'liq. Mana klientlar ham keldi mana. Kelaverasizlar. Kelaverasizlar. Manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i, Anjirzor mahallasi. Bizi ismimiz Sobirjon, ukamizniki Sodiqjon. Kelaverasizlar. Qo'ylar o'ta baquvvat, yeb ichishlari zo'r. Eng qizig'i narxi, hammasini bir joyga olganga 5 milliondan beramiz. Kelib olib ketaverasizlar. Tanlab oladiganlar ustida kelishamiz. 5 milliondan yo'qsa bittadan like bosib qo'ying mana. Mana sog'liq. Mana ko'paytiraman degan ukalarga mana tavsiya qilib qo'yasizlar. O'ta baquvvat sog'liq. Milliondan arzisa bittadan like bosib qo'ying. Like bosmagan bo'lsangiz omad. Juda noto'g'ri ish bo'ladi. Sizlar uchun xizmatdamiz mana. Bittadan like bosib qo'ying. Like pullik emas. Tekin like. Komment ham yozib qo'ying. Mana. Hozir qo'ralarni ham bir qator ko'rsatamiz. Qo'ylarimiz. Mana bag'rida qo'ylar hashat berishyapti. Obunachilar kelaverasizlar. Qo'y serob. Hamma qo'rada qo'y bor. Mana. Hamma qo'rada qo'yimiz bor. Mana, obunachilar. Mana bu bitishlari ham zo'r. Beshta kichkina.